assalomu alaykum aiz do'stlar sizlar bilan birga black white kanali do'stlar bugungi videoli roligimiz chaqxmok makvin haqida bo'ladi chaxmok makvin haqida chiqargan oldingi videolarimizning birinchisi 41 mingta ikkinchisi uch ming ikki yuzta prosmotr ldi buning uchun sizlarga kattakon rahmat aytamiz do'stlar biz bu videorolik bilan chaqmoq makfin multfilmini yomonlayotganimiz yo'q shunchaki undagi xatolarni sizlarga ko'rsatib beryapmiz siz tayyor bo'lsangiz biz boshladik faqat videoni boshlamasdan oldin kanalga obuna bo'lib layk like bosishni unutmang multfilm boshida bizni xatolik qarshi oladi fin qayiqni ustida unig yonida setkadan ishlangan коробkalar bor eng uzun karobka uni yonida turibdi u yo'q bo'lib ketgan paytda uzun karobka ham yo'q bo'lib qoldi yana fin u haydab borib qayiqni chetida to'xtaydi sariq liniya uning oldida turibdi u g'ildiraklari bilan liniyani bosib turgani yo'q yaqindan qaraganda esa liniya g'ildiraklarni ostida turibdi orqa kadrdan qarasak yana liniya uning oldida yana liniya Professor oldida oq oh, liniya turibdi oldindan qaraganda esa liniya yo'q umuman bo'lmagandek yo'qolib ketdi metr buzilgan mashinani osib olib qishloqga ge ketadi ketayotganda u yo'ldan tog' bo'ylab ko'tariladi va uning orqasidagi yo'l belgisini asta sekin g'oyib bo'layotganini ko'rishimiz mumkin u McQueen'ni ko'rib haydab ketganda uning orqasidagi yo'l belgisini yana ko'rishimizga bo'ladi stol ustidagi gulga qaraymiz u chiroqning yonida turibdi oldindan qaraganda esa u stolning bir chetida turibdi fin bilan xolli ikkinchi etajga borib to'xtaydi hollini yonida qora doirani ko'rishimiz mumkin keyingi kadrda esa u yo'q metr bagajni ichimliklar bilan to'ldirib oladi keyin u achchiq volsavinni ta'mini tatib ko'rgandan keyin makvinni yoniga e ketayotganda uning orqasida hech qanaqa ichimlik yo'q fin bilan holli bir biriga yaqin turibdi orqa kadrdan qaraganda esa uzoqda oldindan qaraganda yana yaqinda shunaqa qilib o'zgaraveradi eshikdan qaraganda metrning yonida mashina turibdi yaxshilab qaraymiz u metrning yonida keyingi kadrda u metrning oldi tarafida turibdi metrni yuk mashinasini ichiga kirgazib tashlaydi chetdan qaraganda yuk mashinasini eshigiga yaqin turibdi metrni ko'z bilan qaraganda esa eshik bilan uning orasida ancha masofa bor manga yoqqan eng qiziq xatolik aeroportda mashinalarni metal qidiruvchi qurilmada o'tkazyapti qiziq mashinalarni 90 foizi metallardan iborat emasmi Metr eshigida nakleykani iz bor Film bilan ko'rishganda esa bu iz yo'q do'stlar shu bilan bugungi videoroligimiz o'z yakuniga yetdi video yoqqan bo'lsa layk bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang sizlar bilan birga Black White kanal bo'ldi